Mana mana shu звездный neba deyiladi. Pechat emas bu. Har bittasiga to'la tortib kelingan. Mana mana optimal okno bo'ladi. Mana ketdi. Ko'rib turibsizlar, har bittasi bittadan to'la tortib o'tilgan. Mana shu shunaqa narsa bo'ladi. Patolog mana ko'rib turganingizda har bittasida teshib chiqilgan, har bitta patolog. Mana shunaqa narsa qo'yiladi. Mana shu narsa где-то $160 tayyori bo'ladi. $2 atrofida bo'ladi mana tolalari bilan. Buni zakazga ham qilib beradiganlar bor. Buni o'zingizlar yasasanglar ham bo'ladi. O'zingizlar yasasanglar, o'zingizlarga qulay qilib yasab olasizlar. Mana bu narsalarni bitadan teshiladi. Teshilgandan keyin mana shular kesib tashladi. Ortiqchasi kesiladi, tirnoqlarni kesilib, mana shu joyga keyin yana klet teqizib qo'yiladi. Tasavvur qiling, mana shu yerda 450 ta teshuv bor. 450 ta teshuvni patologiya teshib chiqib, ortiqchasini kesib tashladi. Undan keyin o'sha joyini qochib ketmasligi uchun kleylab qo'yiladi. Bu nima uchun qimmat? Mana shu ishlik har kimning qo'ldan kelmasligining sababi shu. Mana shunaqa bo'ladi. звездный neba ko'rib turibsizlar, miltillab turibdi. Buni optimal oknosi RGB bo'ladi, ya'ni mana ko'rib turganlar qizil, sariq, yashil har xil rangga kiradi. Buni eng sokin rangi o'zi oq bo'ladi. Hoppa. Mana shunaqa oq bo'lgani, sokin bo'lgani tinchroq. Miltillab turibdi. Mana shunaqa effekt faqat звездный neba degani mana shu bo'ladi. Pechatlab bo'lmaydi. Kimga mana shunaqa звездный neba xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib qolasizlar, cho'tka qilib beramiz.